Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, qulpinay ishqibozlari. Mana корейский uyushmani o'zidan olib kelib, oldingi yili kuzda ektirilgan sulhan navli ko'chatlarimiz usti yopilmagan, mana ko'rsanglar bo'ladi. Bahorda bir tayinli hosil ham olisha olmadi. Endi mana ko'chatga kuch beryapmiz. Kimga zo'r ko'chatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi 100% корейский sulhan. Yerga bostirayotganimiz ham bor, kalishga bostiradiganimiz ham bor, stakanga bostiradiganimiz ham bor. 1 gektaru 20 sotixlik поля miz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Sortiga, qulpinaysiga garantiya, xudo xohlasa.